Assalomu alaykum, do'stlar, barchaga xayrli kech. Hammalaringizga omad tilagan holda ekranlar qarshisida g'oyibona yana men, do'stlar. Balansimiz 57 840 rubl. O'ynaymiz endi biz scratch kartdan. Western Slotdan ertalab alamni oldik. Endi navbat scratch kartxonga. Endi bilmayman, bu akamiz bizga nima berar ekan. Так, 500 rubldan bosib ko'raylikchi. O'ynayotgan proyektim 38 Stars. Registratsiyadan o'tish uchun ссылка ni kommentariyada qoldiraman, do'stlar. Shuningdek, registratsiyadan o'tayotgan vaqtinglarda Akula 38 promokodlari bilan kirib, 100 foizli bonuslarga ega bo'lishlaring mumkin. Promokod orqali kirganlarda agar pul kiritish, pul chiqarishda muammo bo'lsa, пидорас, bemalol menga Telegram kanallarimni qoldiraman kommentariyada. O'tib murojaat qilishlaring mumkin. Qo'ldan kelgancha yordam qilaman. Так, 500 rubldan Aysha ham bermayapti bizga yakunlardan boshqa. Hozir ko'ramiz. Do'stlar, strimga tayyorlanyapman. Albatta, yaqinda strim boshlaymiz. Kommentariyada shuningdek Kick ham, Kick manzilimni ham qoldiraman. Agar kimda Kick bo'lsa, bemalol подписка bo'lishlari mumkin. Yaqinda strim boshlayman. Так. Bir yaxshi berishni boshlaganding-ku. Nima endi тупить qilyapsan? Давай, пушка lar. Yo'q, chiqmadi. Так, yana eshitma yo'q. Yana eshitma yo'q. Сундук lar. Так, якорь lar yaxshi x6. Ни хрена. X2. Bitta кораблик chiqib bergin endi, iltimos sendan. Так, jonga tegdi-ku bu. X6 yana. Hozircha stavkani ko'tarmayman. 1000 rublda o'ynab ko'raman. Даток занос ikkita uchtada chiqyapti. 67 ming. Hozircha katta foydada bo'lmasam ham, нормально. Главное, shu 80 000, 90 000ga yetib olish. Keyin to'xtatsak ham bo'laveradi o'yinda. Bitir monetalarni qo'ysang o'larmiding? Yo'q, hozircha. Xo'p, bo'pti. 2000dan ketdik. Tavakkal endi buyog'i, do'stlar. Tavakkal qilishni yaxshi ko'raman. И tavakkal qilib ko'pincha yaxshi занос ham olgan kunlarim bo'lgan, yeb qo'ygan kunlarim ham bo'lgan. Yaqindan beri ko'pincha yeb qo'yapman. Shuning uchun endi bilmayman, hozir 2000dan hech nima bermayapti. O, aylanib ketay, пушка jon. Ertaroq chiqsang o'larmiding? Так, yo'qishdimi? Пидорас, bitta бутылка qo'ysang o'larmiding? Давай, chiq, yo'q. Yo'q yana. Yo'q. Так, yaxshi. Bitta кораблик hadya qilgin endi. Shunday to'xtatib yuboraman. Bitta кораблик hadya qil. Birinchi kelyapti, uchinchisini qayerga yashirib qo'yyapsan? Tay bolalar, menga o'xshab bunaqa qilib jinni ketdi qilib o'ynamanglar. Opaga chiqyapti, bizga chiqib, bizga ham chiqib beradi deb. Ko'pincha ko'tmachaga o'tirib qolgan kunlarim ham bo'ldi. Так, ay, блин, stavkani o'zgartiraman degandim, bosib yuboribman. Раз. Так, hech nima yo'q. Faqat якорь. Voy, блин. Shu bitta кораблик qo'ysang o'lasanmi, nomard? X8lar. Якорь yana. Bitta durbin chiqib bersin. Voy, блин, bitta qaychi qo'ysang shunday to'xtatardim o'yinda hozir. Давай, yo'q. Yo'q, yana eshitdimi? Har xil joylarda chiqyapti. Xo'p, qani 2,5 mingdan 20 000gacha bosib ko'rayinchi, bilmayman endi buyog'i tavakkal. Chiq, yo'q, chiqmadi. Iltimos, bitta chiroyli занос qo'ygin. Yaxshi. Baribir hali balansimda emasman, tushib ketdik. Eshitma yo'q yana. Yana eshitma yo'q. Alyo, uyg'on, Scratch Card, alyo, alyo, alyo. 35 mingga tushib ketdim, voy haromi. Нормальный bitta занос bergin. Qaranglarda pushkalar turishini endi bu nimasi? Bilmayman endi hozir lish bi yutkazmasam bo'ldi. Ber, iltimos, iltimos, iltimos. 20 mingga tushdim mana o'sha. Voy baning. Necha puldan berasan kasofati? Bir chiroyli 57 ming pul bor edi. Haromdek 15 ming qoldi уже. X10. Boshqa hech nima yo'q. Yana hech nima yo'q. Men bilmayman, mana shu o'yinga Scratch Card kiramanda mana shu o'yinga. Oy, aylanib ketdi. Shunga yuguraman. Atak kazino o'ynasam ham bo'ladi. Kim bittasi kazino o'ynang opa deb qoldiribdi. Kazino o'ynasam ham bo'ladi, lekin kazinolarda men dabdalasini chiqarib bo'lganman. Menga kazino hozir yaxshi zanos bermaydi. Men har kuni o'ynayman desam ham bo'laveradi kazinoni. Shuning uchun bu games o'yinlarda yaxshigina nima ushlab olsangiz bo'ladi, koeffitsient. Kazino вообще kazino zlo. Ketmachaga o'tkazib qo'yishdan ham toymaydi. Hech nima yo'q. Tak, hech nima yo'q. Yana bitta X'lardan bo'lsin. Chiq endi bitta hamta korablik o'lgur. Voy, palin mon turishini qaranglarda. Ay. Hech nima yo'q. Bolalar tavakkal buyog'i endi 2000dan. Bilmayman nima bo'ladi, nima qo'yadi. Iltimos, iltimos. Pushkalar chiqmadi ya. Mana pushkalar chiqdi. Chiq, yo'q. X8 juda yaxshi. To'rtlar. Yana chiqib beraver endi. Voy, yana X10. Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Ozgina qoldi, ozgina qoldi. 80 mingga yetib olaylik, iltimos. Yana ozgina kuchan. X6 juda yaxshi. Pidaras bitta chiq endi X monet 8lar qo'yib qo'ysang ham bo'lib ketsin edi. Yo'q, yana ishlama. Iltimos, tushirib yuborma. Давай pushka yo'q. X yana voy biling 8 mingga borgandim-ku, xullas 80 mingga. Xullas do'stlar yo'q. Mayli, davom etaman, qani. Tak, yo'q, to'xtatmoqchi edim. Davom etamiz. X6. Yaxshi, 90 mingga chiqdik. Yana ozgina qoldi, ozgina, ozgina kuchan o'lgur, ozgina. Tak, 80 ming. Давай 8lar yo'q. Chiq. Voy, plos butilkani mana chekkaga qo'yib qo'yganni bittaras korabliklarni qaranglarda. Chiq moneta, ha, Xudoga shukr. Chiqdi. Tak, yo'q. Iltimos, och. Tak, yo'q. Bitta chiroyli zanos ochib bergan. 70 mingga tushdim ya уже. Qanchalar chiqdi? Ekan debman, yana x4 sandiqlar chiqsin, ularmiding? Yo'q. Chak, endi yana bitta chiroyli zanosini, yana pushkalar chiqib bersang ham mayli. Nima ekan? Ha, haroma. 60 ming. 90 mingga chiquvdim ataga. 90 ming. Onasini emsin, ha, bo'larkan-ku mana. X17. Tak hozir, ay biling, tushiraman degandim stavkani. Xullas, mana shu 2000 da hozir 500 rubl oilamizda to'xtatamiz. Xullas, qildik biz do'stlar, mana 90 ming qildik. Ata 40 ming ham hozir teshib chiqmaydi yonimizda. Do'stlar, mana shu yerda to'xtayman, dальше ketmayman, уже azart yonyapti. Hozir to'xtatmasam hammanglarga omad tilab qolaman. Olinglar, oldirmanglar, tagida qoldirmanglar, menga o'xshab tup o'ynamanglar. Telegram kanallarimiz manzillari qoladi. Kik sahifamiz, Kik saytimni ham manzilida qoldiraman. Obuna bo'linglar, streamda qatnashinglar, konkurslar hamda streamda o'zida rozыгрышlar uyushtiraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.